Tomchilarni sota yapmiz. Hammasi mana shunaqa. 5 santim. Bundan ham katta. Bu navimiz M1 navi mana. M1 navi. Buni xarid qilgandan keyin Biagonusga undirib qo'yish kerak. Do'stlar, mana Pavloniya ildiz qalamchasi stakanchikda ichida o'sib chiqishi. Mijozlarimizga ko'rsatdik. Ularimiz o'sgan holati mana. Bu tomonda mana Pavloniya nihollarimiz mana o'sgani. Bizda 2 xil nav bor. Mana bu kapilni paliv deydi. Mana kapilni paliv de mana. Shu Pavloniyalarni teglariga tekislab, sinab sug'ariladi. Mana shunaqa joylarga mana ekilgan sariq tuproq. Mana zich joylashgan joydan mana bollar shu joydan ko'chiryapti. Hali bu tomonlarga ekamiz mana. Mana sariq tuproq buni. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Qarshi shahriga mana Faxriddin aka degan mijozimizga jo'natyapmiz mana. Bizdan 50 ta xarid qildi 10 ming so'mda aziz yurtdoshlar. Mana İpadromga olib keldik, Erkin postining yoniga iltimos qiluvdi. Yo'limiz yana bir ikkita klient ko'bari, mana shu yerga ham olib keldik. Kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya bo'lsanglar, hali ko'p videolarni ko'rishinglar mumkin. Faxriddin aka kutib olasiz. Rahmat, sog' bo'linglar.